Assalomu alaykum, aziz ota-onalar va bolalar tarbiyasiga qiziquvchi barcha odamlar. Bugun sizlar bilan qanday qilib kichkina bolalarni burnini tozalash haqida gaplashamiz. 1 yoshgacha, hattoki 2 yosh bolalarni ham burnini tozalashi o'zlari tozalasha olmaydi. Shuning uchun ota-onalarga bu muammo tug'diradi. Bugun bizga kichkintoyimiz Vadud yordam beradi. Bir-ikki daqiqa davomida. E'tiboringiz uchun rahmat.